yil davomida qurbon kesish uchun harakat qilib pul to'plashadi. O'zbekistonda sal xursandchilik bilan o'tadi. Bu yerda ko'proq ta'tillarga ketadilar bayramda. Biz O'zbekistonimizda mozorlarga ziyoratga chiqiladi. Hammamiz ham sog' salomat ishlab, sog' salomat vatanimizga to'lib toshib, ota-onamiz bag'riga sog' salomat qaytish inshaalloh nasib qilsin. Istanbulda O'zbekiston hukumati tashabbusi bilan Turkiyada yashab ishlayotgan o'zbekistonliklar uchun hayit dasturxoni yozildi. Shunday bir ulug' vaqtda bugun sizlar bilan o'sha o'zligimizdan, o'zbekchiligimizdan, milliyligimizdan kelib chiqib bir Arafa oshini tortiq qilishni bir niyat qilgandik. Fursatdan foydalanib sizlarga sog'lik, salomatlik, ishingizga rivoj, har qanday vaziyatda sizlarni yoningizda, orqangizda davlat borligini, konsulxona borligini esdan chiqarmagan holatda muammolar bo'lsa yoki masalalar bo'lsa, kelib murojaat qilishinglar mumkinligini bildiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bayramlarni yaxshi kutib olinglar. Qurbon hayiti bayram tadbirida Qur'on tilovat qilindi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, mana bu yurtboshimiz va konsullik tarafidan qilingan bu dasturxonlardan eshitib xursand bo'ldik. Hozir shu o'zimizni eski yoshligimizdan Arafa kuni osh qilib bir-biriga chiqarish, qo'shnilarga chiqarish odati bor edi. Mana bu odat hamda bugun kichkina bir o'zbek hamjamiyati bo'lsa ham yig'ilib turibmiz. Bu albatta quvonarli holat. Tadbirga yig'ilganlar o'z xursandchiliklarini bo'lishdilar. Kunlarning eng afzal kuni, eng qiymatlisi Arafa kunida barcha kirib kelayotgan Qurbon hayiti bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklab qolamiz. Mana shunday go'zal dasturxonda prezidentimizning tashabbuslari bilan vatandoshlarimiz yig'ib bir orada go'zal dasturxon ustida Qurbon hayiti bayramini birga nishonlashni nasib qilganligi uchun yurtboshimizga va Istanbulda O'zbekiston Istanbuldagi bosh konsulxonasiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. O'zim ham bugun odatda ertalab saharda turib, bugun bolalarim bilan osh qilmoqchi edik Arafa kuni. Muhtaram prezidentimiz mana shunaqa tashkillashtirgan ehson dasturxonida bugun mehmon bo'ldik. Kattakon rahmat. O'zimizni O'zbekistonimizni xuddi shunaqa xuddi masu xotirlatyapti hamma o'zbekistonliklarimiz shu yerda. Tadbirdan keyin ham Istanbuldagi o'zbekistonliklarning ayrimlarini suhbatga tortdik. Bu yerda ko'proq ta'tillarga ketadilar bayramda. Biz O'zbekistonimizda mozorlarga ziyoratga chiqiladi. Birinchi ochratda. Bu yerda unaqa narsani ko'p ko'rmayman. Mozorlarga ko'p ziyoratlarga ketganlarni bayram kunlari ko'rmayman. Bayramda bayram sifatida uylarda mehmonlar kutib oladilar ko'proq. Bizda ham bo'ladi-yu, lekin mozorlarga ketish bu yerda yo'q deb o'ylayman. Ko'rmadim. O'zbekiston bilan Turkiyada ancha farqi bor. O'zbekistonda sal xursandchilik bilan o'tadi. Oila davrasida hammasi. Bu yerda butun turk vatandoshlari qurbon hayitiga alohida e'tibor berishadi. Qo'ldan kelgancha qurbon kesishga harakat qilishadi ki, yil davomida qurbon kesish uchun harakat qilib pul to'plashadi. Yosh kattasidan yosh kichigigacha. Даже 16 yoshdan ketaveradi bu ular. Shunisi bilan qadriyat kuchli-ki, undan tashqari davlat o'zi Turkiya Jumhuriyati ham Qurbon bayramida dam olish kunlarini ko'paytirib berishga vatandoshlarga yana ham yordam beradi. Ko'proq o'zimizni baribir o'zimizni vatanimizda chiroyli ham o'ziga ko'ra o'zimizni milliyimizga ko'ra chiroyli o'tadi. Endi bu yerda musofirda endi o'zgacha boshqacha bo'ladi. Suhbatdoshlarimiz bayram tilaklarini bildirishdi. Hammani kelgan Qurbon hayitini tabriklayman. Hammaga omad, baxtli tilaymiz. O'zimni oilalarimga, butun sevdiklarimga, butun o'zbekistonliklarga salomlar aytaman. Bayramlari muborak bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham. Hamma musofirda nimaiki niyat qilib kelgan bo'lsa, mana shu yerga tirikchilik, bolam chaqimdek kelgan bo'lsa, orzusi amalga oshsin. Hammamiz ham sog' salomat ishlab, sog' salomat vatanimizga to'lib toshib, ota-onamiz bag'riga sog' salomat qaytish inshaalloh nasib qilsin. Hammani yana bir bor kelayotgan musofirni, butun O'zbekiston xalqini, Samarqand hammani kelayotgan Arafa Qurbon hayit bayramlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik tilayman.